Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Allaqachon mehmondorchilikni boshladik. Bizda mehmon loyihasi e'tiboringiz markazida. Bugungi kunda serqirra va tinib-tinchimas ijodkor deb e'tirof eta olamiz. Erkin Ismoilov ijodiy jamoa bilan birga. Assalomu alaykum Erkin aka, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Sheralijon, xushvaqt bo'ling. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlarimizga, muxlislarimizga. Mana shu bizda mehmon loyihasiga taklif qilganlaringiz uchun sizlarga alohida tashakkur. Mana bu mehmondorchilikka mana o'zimizni jamoamiz bilan, yigitlar bilan tashrif buyurdik. Xudo xolasa oldinda juda ham bir yaxshi kayfiyat bilan o'tadigan mehmondorchilik kutilyapti. Shirin sehrli ovoz shirin qiz bolaning noz shirin sehrli ovoz shirin tovush qirab yurishlari qush qilib pardoz shirin tovushga o'xshab yurishlari qush qilib shirin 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 so'zi shirin qiz bolading noz shirin qiz bolading noz shirin Erkin Ismoilov o'ta iqtidorli ijodkor deb boya ta'kidlab o'tdingizlar. Shartlarimizdan ajoyib tarzda o'tishlarga ishonamiz. Tezkor savollar bilan murojaat etamiz. Xo'p, tezkor savollarda boshladik. Qaysi rang sizga yoqmaydi? Mavjud bo'lmagan rang. Zarbli cholg'u asboblarining ikkitasini ayting. Doira, tabla. 9-may sanasi nishonlanadigan bayram.
xotira va qadrlash kuni. Eng ko'p ishlatadigan so'zingiz. Xo'p bo'ladi. Sizni jahlingizni chiqarish osonmi yoki kuldirish? Chiqarish. Soqnomay saftkalon so'zlarni ayting. Keltursa yuz. Keltursa yuz baloni o'shal bevafo menga. Kelsin agar yuzimni evursa balo menga. Futbol o'yinida jamoalar nechadan futbolchi bo'lib to'p suradi? 11 tadan 22 ta. Mantiqiy savol, osmon bilan yer o'rtasida nima bor? Havo. Bilan so'zi edi. 10 dan 5 ni ayirib 3 ni qo'ysa. Javob. 10 dan 5 ni ayirib 3 ni qo'ysa. 8 bo'lsa kerak. Qo'shig'ingiz so'zlarini davom ettiring. Ey tarnozginam, yuzingda bormi nuqson desam? Bir dona xol ekan. Davomi. Gulgun jamoling ta'riflab olis osmon desam, ammo hilol ekan. Ismingizning 3-chi harfi? K. Mantiqiy savol, yomg'irdan keyin qush qaysi daraxtga qo'nadi? Hul. Qo'shiq so'zlarini davom ettiring. Anjanliklar chaqaloqni ham sizlashadi anjanchasiga. Nonday shirin yumshoqlik bilan so'zlashadi anjanchasiga. 1-oktyabr yurtimizda qanday bayram nishonlanadi? Ustozom murabbiylar kuni. Laylim sado bergin izlaring qayda? Bu so'zlar kimning qo'shig'idan? Ozodbek Nazarbekov. Puflama cholg'u asboblarini ayting. Surnay, qo'shnay, nay. Konstitutsiya kuni yurtimizda qaysi sanada nishonlanadi? 8-dekabr. 2 karnay, 1 surnay, 2 nog'ora, 1 doira. Bu so'zlar qaysi filmdan? Mahallada duduqab yoki to'ylarim borak. Yo'q, uchrashuv filmidan edi. Bu qarsak siz uchun. Endi esa shartimizning navbatdagisi Erkin aka, sizni qanchalik kuchli xotira egasi ekanligingizni oldinda bilib olishimiz mumkin bo'ladi. 8 ta hamkasblarning ismlarini aytaman. Eslab qolishingiz kerak bo'ladi. Orada tez aytish ham qo'shib qo'yaman. Tez aytishni aytib berib, undan so'ng eslab qolgan hamkasblarni, aynan buxorolik xonandalarni ism-shariflarini takrorlab aytib berishingiz kerak. Bizda mehmon qiynab qo'yish loyihasi desa ham bo'lar ekan keyin qism. 8 ta hamkasblarni bir og'izda eslab qolishlariga ishonamiz sizlar. Rahim Xo'jayev, Mustafa Fattoyev, Ruslan Rahmonov, Jasur Muhammedov, Ramshid Komilov, Ilhom Ismoilov, Sherali Abdullayev, Mirzo Safarov. Xo'p desangiz, ismlarni yana bir marotaba aytib berishim mumkin. Rahim Xo'jayev, Mustafa Fattoyev, Ruslan Rahmonov, Jasur Muhammedov, Ramshid Komilov, Ilhom Ismoilov, Sherali Abdullayev, Mirzo Safarov. Xo'p, ana endi tez aytdi sizga, qahraton qishning qahri qarg'ani quvontirdi. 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 Bu yo'q endi nafassiz. Qahraton qishning qahri qarg'ani quvontirdi. Qahraton qishning qahri qarg'ani quvontirdi. Mana bu qarsak siz uchun. Tez aytish juda ham a'lo darajada bo'lmadi-yu, lekin ismlar menimcha a'lo darajada aytib beriladi. Rahim Xo'jayev, Ruslan Rahmonov, Ramshid Komilov, Mustafa Fattoyev, Mirzo Safarov, Ilhom Ismoilov, Jasur Muhammedov. Qoyil bir kishi qoldi. Sherali Abdullayev. Bu chetdan azizlar sozandalardan hozir yordam olindi va shularni evaziga to'p berishdi. Kecha bir tibbiyot xodimlari bilan ko'rishganimda hazillashib aytdim, menimcha hazillashdi, keyin tan oldi. Bir qo'limni ushlab ko'rib, aka xotirani yo'qotibsiz-ku deganda sal tashvishlanib ketdim o'zi ham, lekin menimcha normal joyda ekan. Qadrli tomoshabinlar, bosh qotirma sahifasiga ham yetib keldik. Oldinda ikkita fotosurat taqdim etamiz. Birinchisida Erkin Ismoilov yozuvi bor, mana ekranda ko'rib turgan bo'lsangiz. Erkin Ismoilov yozuvida Ismoilov familiyasidagi har bir harfga cholg'u asboblarini yozishlari kerak bo'ladi. Vaqt ketdi. Erkin Ismoilov ayni damda zudlik bilan harflarini kelishtirib, cholg'u asboblari ismlarini yozmoqdalar. Yozuvlar bo'yicha
faqat ikkitasi qoldi, qolganlarini to'ldirib berishdi. 30 soniya ichida mana shu shart amalga oshdi. Bu qaysi qo'shiq deb nomlangan sahifaga ham yetib keldik. Topishmoq qo'shiqni qay darajada bilib, aniqlab va albatta kuylab berishlarini tomosha qilishingiz mumkin. Demak, oldinda sozandalarga murojaat etamiz. Hayotning damlari bahor yomg'iri. Uchrashmoq, ayrilmoq inson taqdiri. Mehr ko'chasining yo'qdir oxiri. Bizlar bir ko'rishib yoshlik chog'ida, qaytib uchrashmadik umr bog'ida. Uchrashmadik boshqa istak tog'ida. Uchrashmadik senla canım başka istek tağda. Uçraşmadık kaydı bu murbağda. Uçraşmadık başka istek tağda. Jahongir Otajonov, uçraşmadık qo'shiqlari edi. Keyingi topishmoq qo'shiqqa murojaat qilamiz. Zuhro kelmadi, Abdurashid Yo'ldosh, Rustam Qori ustozning qo'shiqlari asli. Otmagay tong bog' aro sar. Vihramon bo'lmasa, otmagay tong bog'aro sar. Vihramon bo'lmasa, bulbul shaydolaring gul shandan olib bo'lmasa, bulbul shaydolaring gul shandan olib bo'lmasa. Bu qo'shiq ham yoshligimdan shu xotiramga, yuragimga muhrlagan qo'shiqlardan. 4-sinf sinfimdan o'tkazilgan tanlovda ijro etganman bu qo'shiqni. Ko'zlaringdan upay kapalak. Bor shu bunda. Ulug'bek Rahmatullayev kapalak taronasi edi. Yirma birinchi asr o'zbeklar asri bo'lgay, davlatimiz eng ilg'or qatorlarda sanalgay. Texnika va ijodda yangi ufqlar yaralgay. Buyuk yurtim bayrog'i Marsga qadar qadalgay. Bu ham ustozimizning qo'shiqlari, shuning uchun bu ham yurakka yaqin qo'shiq. Ey dil, seni nima qilay? Ey dil, seni nima qilay? Nima qilsam og'rimaysan, nima qilsam yig'lamaysan. Thank you.
sanam sochingdan ham shaydolaring ko'p oshqu adolaring ko'p nima ko'p kuyingda gadolaring ko'p ammo men tanhoman yonimda qol yonimda qol qalbimda sen go'zalim yonimda qol yonimda qol yolg'iz suyganim Erkin Ismoilovga savol bilan murojaat qilmoqchimiz. Bugungi kundagi ijod faoliyatlari va kelgusida tomoshabinlar, tinglovchilar va muxlislar uchun tayyorlab qo'ygan tuhfalari nimalardan iborat? Qisqacha eshitamiz, undan so'ng ularni musiqiy sahnamizga chorlab qolamiz. Ha, mana biz ham konsertlarimizni tumanlarda, qishloqlarda, masalan, kerak bo'lsa shu paxta dalalarida ham paxtakorlarga konsert berib Konstitutsiyamiz kunlarida mana bolalar uylarida konsertlar uyushtirib mana shunaqa xalqni xizmatda bo'lib kelyapmiz. Xudo xolasa bundan keyin ham shu jarayonni davom ettirgan holda yangi qo'shiqlarimizni xalqimizga taqdim qilish niyatimiz bor. Yangi qo'shiqlarimiz juda ham ko'p. Tannozgina klipi negadir Oynai Jahon orqali telekanallar va radio to'lqinlar orqali yangramadi. Haqiqatan ham shunday, ochig'ini aytaman. Bu qo'shiq Iqbol Muhammad bastakor akamizning ijodlariga mansub. Men aytmoqchi bo'lganim, mana ko'p qo'shiqlarim o'zim ideya qilib, mana o'zim xulosa qilib, she'r tanlab qilgan qo'shiqlarim qandaydir boshqacha ta'siri, masalan, muxlislarimga ham birinchidan o'zimga bu ta'sir qilishi kerak. Qonaqasiz. Ha, endi men yomonlamoqchi yo boshqa fikrim yo'q. Ashula chiroyli. Klip o'zi ma'qul bo'lmagani uchun YouTube'dan ham olib tashlaganmiz uni. Faqat o'sha bayram sonida aytilgan variantini qo'yilgan. Qadrli tomoshabinlar, Erkin Ismoilovning so'zlaridan ham anglab olayotgan bo'lsangiz, avvalo ijod mahsuli ijodkorni o'ziga yoqish kerak, uni ko'z yetish kerak, muxlislarni ham faqat quloqlarga emas, u yuraklarga yetib borishiga ko'z yetish kerak va shunday bo'lsagina u omma e'tiboriga havola etiladi. Ey tannozgina, yuzingda bormi nuqson desam, bir dona xol ekan. Gulgun jamoling ta'riflab olis osmon desam, ammo hilol ekan. Qadrli tomoshabinlar, bizda mehmon loyihasi. Bugungi mehmonimiz xonanda Erkin Ismoilov hamda ular boshchiligidagi sozandalar jamoasi bo'lishdi. Bugun doirada o'z ishining mohir ustalaridan biri doirada Hamzabek Rajabov bo'lishdi. Nodir akam Toshev skripkada yosh do'stimiz, ukamiz Elbek Rajabov bo'lishdi. Umidjon Eshonovga ham minnatdorchilik izhor etamiz va dovul cholg'u asbobida Elmurod Jabborov bo'lishdi. Erkin Ismoilov, sizga ham tashakkur. Tashrifingizdan bag'oyatda shodmiz. Studiyamiz yanada fayzga to'ldi. Barcha muxlislarimizga boshlari omon bo'lishini tilaymiz. Yaxshi qo'shiqlarni eshitib charchamasinlar. Qalblarida doim mana shu san'atga mehr yashasin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Mana shu tinch yurtimizda yaxshi qo'shiqlar yangrayversin. Yaxshi kunlarda ko'rishni, diydor ko'rishni Alloh nasib qilaversin. Salomat bo'ling. Ayni damda esa biz Erkin Ismoilovni musiqiy sahnamizga taklif etamiz. Sizlar bilan esa xayrlashamiz. Keyingi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling. O'zingizni va atrofdagilarni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling. Kim kelsa, Xudo bergan
yaqinlik ne'matin, bunyodkorlik qudratin. Oho, mustaqillik ne'matin, bunyodkorlik qudratin. O'zbekiston davlatin Xudo bergan O'zbekka, Xudo bergan O'zbekka. O'zbekiston davlatin Xudo bergan O'zbekka, Xudo bergan O'zbekka. Bobolaring kim desa, bobolaring kim desa, bobolaring kim desa, bobolaring kim desa. Ko'hna dunyo jim kelsa, Xudo bergan O'zbekka, Xudo bergan O'zbekka. Ko'hna dunyo jim kelsa,